Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi qurilish texnikalar do'konimizga виброплощадка lik трамбовка larimiz yetib keldi. Bugungi video обзор imizda ushbu трамбовка apparatlarimiz haqida to'liq ma'lumot berib, aytib o'tib ketamiz. Ushbu трамбовка apparatlarimizni modeli C90 bo'ladi. Виброплощадка li трамбовка, pastki площадка sini размер i 40 ga 60 lik bo'ladi. Motori benzinlik, hop, 170 gilza поршень lik, 7 ot kuchi bo'ladi. Soatiga maksimal 800 grammgacha benzin расход qiladi. Benzin tanlamaydi. 80, 92, 95 farqi yo'q. Bu трамбовка miz suvli bo'ladi. Bitta o'zini 7 litr, taxminan 7-8 litrlik baki bo'ladi. Bunga suv to'ldirib qo'ysalaring, o'zi mana shlankasi orqali bitta o'zi suv sepib berib ketadi. Ya'ni turpoq joylarda changitmasdan bemalol o'sha трамбовка qilib beradi. Ushbu apparatimizni ko'pchilik asfalt bosadigan akalarimiz yoki стяжка qo'yadigan akalarimiz olishadi, chunki asfaltni tagini silliqlab трамбовка qilib beradi va asfaltni o'zini bossalaring ham bo'laveradi. Bemalol silliqlab o'sha трамбовка qilib berib ketishga mo'ljallangan apparatlarimiz bo'ladi. Bu apparatlarimiz Klassik brendiga tegishli, garantiyalari 6 oyga beriladi. Jami vazni 95 kilogramm. Hozir modelini ko'rsatamiz. Mana C90 model. Jami vazni 85 kilogramm, 15 kilonyuton, ya'ni 1,5 tonna kuch bilan urib berishga mo'ljallangan apparatimiz bo'ladi. O'zini ballonlari bor. Kimga shunaqa apparatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol do'konimizga kelib xarid qilishlaring mumkin. Оптом narxlarda qilib beriladi. Bularni narxi esa 350 dollardan qilib beramiz. Доставка xizmatlarimiz 12 ta viloyat bo'yicha mavjud. Ekran ostida nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Kenguru трамбовка mizdan ham kelgan. Bu kenguru трамбовка miz asosan betonlarni o'rnini трамбовка qilib berish uchun bu sakrab трамбовка qiladi. Benzinli, buni narxi 400 dollardan qilib beramiz. Kimga shunaqa трамбовка apparatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar, оптом narxlarda qilib beramiz. Video yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib qo'yaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.